Olur sekin gör. Ha Obid. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshidan qolmaysizlar? Assalomu alaykum. Qolyapsiz? Qolmaysiz, rahmat. Qolyaptim ishlar. Sizdan bezovta qildim yer tarafdan. Yo'q, ishga ketyapman, Diyor. Diyor, menga qaranglar. Shahar gal ish qilyapsizlar-ku? Ha, o'zi halol pok kelganlaringiz uchun ishlaringiz zo'r bo'lyapti. Bu safar ham shunaqa bo'lsin, xo'pmi? Iloho amin, omadingizni bersin. Loyma deydi bir yaxshi bir yigitga, yaligi muhtoj odamga tushsin-da, sizlarni duo qilsin. Iloyim. Nayki oldinkilari ham oddiy bir odamlarga tushganiga xursandman-da. Ularni duosi yetib keladi-da insonga. Omadingizni bersin Iloyim. Halollikda gap ko'p. Mana shu halol ish qilyapsizlar, shuning uchun omadingizni beryapti. Bundan keyin ham shu halol bo'linglar. Halol odamni Allohimni o'zi qo'llab-quvvatlagan. Ishlaringizga omad tilayman. Charchamanglar, xalq uchun, yurt uchun yelib yuguraveringlar, bizlarni faxrimiz bo'lib yuringlar, Alloh taolo. Men qaraylar bu. O'zim men havasim kelyapti-da. Borgan sari podpischiklaringa eng zo'r-zo'r mashinalar qo'yasiz. Kreativ zo'rlarni anglaymiz u. Ana kuni aytib ko'rdim. Samolyotmi dedim, samolyot. Bu elektrokarda rasxot ham yo'q, zo'r. Shuni gazni bossak, shub uchyapti raketaga. Ha, bugun erta uchib boshlaymiz, turibmiz. Ha, juda, ha, nimami? Qachon bugun erta? Yo'q, bugun ertaga berib yuboramiz. Bugun birinchimi? Birinchi oy boshiga beramiz deganmiz. Ko'nglimga bir gap keldi-da, ishlaring 5 bo'lsin deb. 5-inchisi bo'lsin, start beringlar. Nima dedinglar? Iloho amin. Ishlaringiz 5 bo'lsin, 5-inchi kuni start bo'lsin. Alloh. Yaxshi to'ning, rahmat sizlarga. Xo'p, xo'p. Hurmatli do'stlar, ko'ryapsizlar, yosh ulug'larimizga har doim quloq solganmiz. Duosini olganmiz. 5-noyabr, 5-noyabr. Sizlar bilan, biz sizlar bilan yozilmasamiz. Samiy glavniy duoni oldik. Do'stlar, startda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.